Eshakni yomon o'zi o'ldirib tashladi, anaqa qilib tashladi. Iltimos, aytma, sigaret chekkan rayonlarga aytma, iltimos. Nimaga aytmasak ham ertalabdan beri qidirib yuribmiz. Siz yana kukullatib o'tirgan ekansiz. Aytma, iltimos. Men beri aytmaman bo'pti. Mana 50 000 so'm 5 martalab aytmaysan. Bo'ldi, ko'ramiz. Bor, mollarni tagini tozalab qo'y. Aytmaman, aytmaman. Beri mana shu it tutganlar tutib keldim. Qayerda yurgan ekanlar boy? Ay, magazinda chekib o'tirgan ekan, ikkita kashan oshnalari bilan. Chekka olib qoldingizmi hali siz? Ne so'kin etdi manga mana. So'kin etdi. Qorningga nima desa? Nima deb debdi o'g'lim? Mol tagini tozalasan. Mol tagini tozalasan. 50 yeding. Qanaqa 50? Yo'q, o'zi. Va bir kamaz suv quysa ham toza bo'lmadi bu. Bu bitta просто uyi bor xolos, nechtasi ish qo'yishki. Bunga paypog'im olib kel tezroq, to'yim bor. Kecha kiyib olibsan. Qaysi paypoq? Ay, qora paypog'im bor, tezroq. Tilli uch yit tilli yedi. Dada, urasi qilib o'ldirib qo'yaman Omar Mana, aka. mana. Ha, bir poy edi xolos. İyi bir bor to'la qo'yib qo'y, bir hidiga chiqaveradigan bo'libdi-ku. Bu to'rtdan yo'qosin. Man hoppa hoppa yeyish bilan lekin ikkita non ko'tarib kirmadi, oka bo'lib turman. Ko'nglim aytib shapillama hech o'g'lim. Nima qilay, men o'zim olib kelgan to'g'ri, o'zim olib kelgan to'g'ri. Olib kelsam rosa rahmat rahmat qilishlik-ku, yeyveraymi? Minnat qilib. O'g'lim, doshingizni rosa hammasini yedirganman, ichirganman man. Minnat qilganim yo'q, minnat qilganim yo'q. Mani o'g'lingiz tarafini olaverman. Va dub kiyib olganiga ishonma o'g'lingiz Omar aka. Voy, indinga kassam boran, tog'ingga berib qo'y pulni, 200 dollar. Beraman, beraman. O'zingdan chiqqan baloga qayga boray davoga. Voy, men tevam urushmalari, urushmalari men oldimda. Ko'tar uka, bitta nimjonsan, ko'tar. Ko'tarasizmi siz ham? Man nima bag'ir ko'tardim? Kalbasa yeb katta bo'lishsan, kalbasa yeb katta bo'lishsan deb. Ko'tar. Ularni yig'lash bilasan, dede, dede qilib. 50 ni qaytarib ber. Dede, Boshlandi. Ke bo'ldi. Po'choq yo'q aka, biz Sojida xolangga beraman. Po'choqqa kelmadim, Husniddin kerak menga. Tinchlikmi, nima gap? Ajdanaga telefon oluvdi, qaysi biringdan olaman? Menda Husn degan bola yashamaydi. Siz o'g'lingiz deyishdi. Meni bitta mana shu o'g'lim bor, qolganlari qiz, boshqa Husndan o'g'lim yo'q. Sizni magazinda o'tiradigan bola emas, sigaret chekadigan bola. O'sha. Ha, u ko'chani boshida, u aşağı. Aşağıdan qidirasiz aka. To tayyor deb qilib beraman. Ay, ay, oy. Eshigimni taqillatib hech kim qarz so'rab kelmagan. Sen aytdingmi? Nimani aytaman? O'zi keladi eshik tagidan. Men mo'shtini qaytarib beraman. Mo'shtini Telefon dedi. Aa, aa. Ham qarz. Mo'shni qo'l ustida o'zi beraman. Qaysi biri keldi o'zi? Sayroq bola keladi. Ha, telefon ekan. Давай, давай.